K3 avtomobilimiz 146 000 yurgan, 2018-yil, 1.6 benzin. Narxi 8 600 000 won. K3 краска tegmagan, toza holatda. Уже salon. K3lar, bilasizlar, qimmat yuradi. Kelib test drive qilib bemalol ko'raverasizlar. Mashinamiz ruli siydi, ручной сиденье. Start stop, monitor, brake pass, haypeslari bor. Сиденье lar oldilari isitadi. Kaliti bitta ekan. K3 minaman deganlarga tashlab qo'yasizlar. Пробег i 146 936 ko'rsatyapti. Ballonlari yaxshi holatda. K3 minaman deganlarga video tashlab qo'yamiz. 8 600 000 won, 2018-yil, 146 000 yurgan, benzin, 1.6, 1.6 объем. Краска tegmagan, toza holatda. Kimga qanday mashina kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mashina Simidan. Suwonda 52 mingga yaqin mashina bor. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar.